Hayotga savollar bilan kelamiz. Hayot esa bizni javoblari bilan yashashga undaydi. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz bastakor, kompozitor Shuhrat Zokirov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xursandman, men chaqirganingizdan bag'oyat. Biz ham xursandmiz. Sizni hayot va xayol yo'llarida ko'rib turganimizdan. Hayot yo'llaridan hayot va xayol yo'llari ko'rsatuviga keldingiz. Eson-omon keldingiz. Hayol surishga ulgurdingizmi? Ijodkor har doim hayol surib yuradi. Ayniqsa siz-a? Nafaqat men, hamma. Balkim kimdir ko'proq, kimdir kamroq. Shunaqa ijodkorlar bor, faqat hayolda yuradigan ijodkorlar bor. Lekin men ko'proq realistman. Realist. Ijodkor bo'lsangiz ham? Ijodkor bo'lsam ham oldiga to'g'ri ko'ra bila olaman. Va oldinga qo'yilgan rejalarni, masalan, kunigacha tayin qilib harakat qilaman olib borishga. O'sha aniq ko'ra olishingiz, reja qo'yishingiz har doim to'g'ri bo'lib chiqadimi? Yo'q, har doim to'g'ri bo'lmaydi. Ham avvalambor bu Allohdan. Reja qilish insondan, bandadan. Lekin shu niyatingiz ijobat bo'lishi bu Allohdan. O'ylaymanki, inson har doim to'g'ri niyat qilib, yaxshi niyat qilib, to'g'ri pokiza yursa, har doim o'sha ishlari yurishib amalga oshadi, niyatlari amalga oshadi. Mana shu qilayotgan yaxshi niyatlaringiz, orzularingiz qaysidir ma'noda hayotingiz, taqdiringiz eshigini ochdimi? Ocha oldimi? Bilasizmi, inson taqdiri, men o'ylashimcha, o'zini, insonning o'zini qo'lida. O'zi hayotini o'zi chizib boradi. O'zini nima deydi? Rassom deylik. Faqat o'sha aytgandek, yaxshi niyat qilib Allohdan shuni so'rash kerak va to'g'ri yo'lda keta bilish kerak. Endi lazim hayot davomida ko'p chapga, o'ngga ko'chalar bo'ladi. Yo'llar, yo'llar narsa bor, bilasiz. Shu nafsni tiya bilgan inson ancha oldiga yuradi. O'zi nafsning tarbiyasi qachondan boshlanadi aslida? Nafsni tiyish bu Allohdan qo'rqish. Bitta yo'li shu. Va odam, inson o'zini tarbiyala bila olish kerak, qo'lga ola bila olish kerak. Ruhan odam kuchli bo'lsa, o'shani yengib o'tsa, u yog'i quyosh yaraqlab turadi. Juda ham go'zal haqiqatni aytib o'tdingiz. Ruhan kuchli bo'lsa insongina ko'p narsaga erishadi, ko'p narsani yengib o'tadi haqiqatan ham. Ruhni, ruhiyatni nima kuchli qiladi? O'ylaymanki, tajriba. Ruhiyatni kuchli qiladigan. Inson chaqaloqligida, bilasizmi, tug'ilganida hech narsani bilmaydi. Va o'sa borib va uni atrofidagi muhit ruhiyatga ta'sir qiladigan. Ota-ona, aka-uka shu ruhiyatni chiniqtirib boradi. Bilasizmi, mana shu buzilgan oilalarda farzandlar ruhiyati baribir nimadir kamsitilgan, bir nimadir yetishmovchilik bo'ladi shu farzandlarda. Bu katta bo'lganda ham, shu 30-40-50 yoshda ham shu narsa qolib ketadi. Bir xil insonlar bor, juda o'ziga nimani oladigan bo'ladi, bir pasta xafa bo'lib qoladigan, o'ziga ta'sirchan bo'lib qoladi, tez yig'laydigan bo'lib qoladi. Shunga men juda ham niyat orzu qilardim shu oilalar buzilmasligini. Siz o'zingizni qay darajada kuchli inson deb bilasiz? To'g'risini aytishim kerakmi efirda? Yo'q. Ha, yolg'on ham ko'p gapirib turasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Agar yolg'on gapirganimda hozir shu gapni aytmasdim sizga. Aha, xo'p. Hazil. Yo'q, hech qisi yo'q. Tushundik. Men o'zimni qanchalik kuchli deb bilasizmi? Buni chegarasi yo'q. O odam, inson o'zini kuchli deb bilish mumkin, lekin bir ayni paytda shu narsa tan berib, nima berib qolish mumkin. Pand beradi. Pand berib qolish mumkin. Biz ham bandamiz. Biz ham bir xilda har xil vaziyatlarga tushib qolamiz. Tushkunlikka tushamiz. Lekin men harakat qilaman shu vaziyatdan tezroq chiqib ketishga. Bahorga atalmaganmas. Kuzda tug'ilganman.
Demek ki Kuzman, en songi yaprağım tökülgün geçe, sen gitken yollardan kuzumunu uzmam. Sen ham baharlarını axtarıp yurma, behiştan kuvulgen naçar azizim. Başka fasıllarının barligi röya, bu dünyada fakat kuz bar azizim. Onangiz sizni musiqa yo'nalishida ketishingizga, musiqaga qiziqishingizga juda ham katta sababchi bo'lganlar. Hatto bir intervyuda eshitganmanki, onajoningiz ishdan qochib ketib, ruxsatsiz chiqib sizni san'at maktabiga olib borgan ekanlar. Ha, bo'lgan shunaqasi. O'zlarini ishlaridan qochib shunaqa payt bo'lganki, meni maktabimga, endi u maktabda birinchi opam o'qiganlar. Uspenskiy maktabi. O'zlarini ishxonalarini shu yoniga joylashtirganlar. Farzand uchun. Ha, farzand uchun. Keyin yana bitta narsa bilamanki, bolada farzandda hammada har xil, lekin qaysidir yoshgacha ota-ona sen o'qishing kerak, sen mana qilishing kerak, kerak bo'lsa turtki berish kerak. Men o'zimdan bilaman, u paytda farzand shuni o'zi anglab ola olmas ekan. Men aynan 7 sinfgacha sal dangasaroq bo'lganman. Lekin bir o'sha 7 bir qanaqadirimda o'zgarish 180 gradusga o'zgarish bo'lgan 7 sinfdan keyin o'zimni o'zimga qo'lga olib dars qilib kuniga mana bilasiz Uspenskiyda juda ali konkurs katta edi. Kuniga 8 kamida 8 soat dars qilish kerak bo'lgan. Bo'lmasam, asarlar juda katta asarlarni chalish kerak bo'lgan. Va qo'lga olib, shundan keyin mana ya hech kim menga aralashmagan, ota-onam u yoqiga o'zim o'zingiz bilan harakatingiz. Mana Germaniyaga birinchi 97 yili Germaniyaga borganman. O'shanda necha yoshda bo'lgansiz? 18 yo 19 yoshda. Mana onajoningiz shunaqa fidoilik qilib, hatto ishdan ham qochib ketib sizni maktabga olib borganlarda, siz bugun farzandingiz uchun shunaqa fidoilik qila olasizmi? Xohish bor, lekin vaqt yo'q. Vaqt yetishmayapti. Shu narsa o'shandan achinaman, lekin shunga harakat qilyapman, hali bu narsaga erisha olmadim. Shunchalik ular qilgan, biz ota-onalarimiz qilgan ishni biz qila olmaymiz. Siz baribir nima deydi? Otaga nisbatan ona farzandini baribir yaxshiroq tushunadi shekillidi. Sizni onajoningiz bugungi kuningizni ko'ra olgan uchun ham shunaqa fidoiyliklar qilgan deb o'ylaymanda. Ular bugungi kunga ishonch bo'lgan ularda. A, ishonch. Ishonch. Ular bilasizmi, ota-ona har doim ishonch ko'zi bilan qaraydi. Shu hech qachon yomon tarafini o'ylamaydi. Faqat yaxshi. Faqat aytadiki, mana shu o'g'lim ministr bo'ladi deyishadi. Masalan, yo mamu qizim glavraj bo'ladi yoki va hokazo shunaqa niyat qilib, hech qachon o'ylashmaydiki, hali bunaqa bo'ladi, bunaqa ministr bo'ladi yoki har doim oliy mani niyat qilishadi. Va shunga turtki berishadi. Siz ham bugun shunaqa niyat qilyapsizmi? Men niyat qilmayman. Lekin hali aytganimizdek, hali aytdingiz-ku, kuchlisiz, kuchlimisiz deganingizdek, shu narsaga kelganda aynan vaqtimiz yetishmay qoladi. Misol uchun u asarni topshirish kerak bo'ladi, yoki bu konsert berish kerak bo'lib qoladi, yoki boshqa narsada ajratmayman demoqchi emasman, lekin bizaga o'sha oyimlar ajratganchalik vaqtni biz shuni bera olmaymiz. Mehr beramiz, lekin aytaman, ular boshqacha bo'lgan. Ular hayotligisini baxsh etishgan bizaga. Demak, Shuhrat aka, e'tiborli bo'lishingiz kerak bo'lganlarga unchalik e'tiborli emas ekansiz-da? Unchalik deganingiz endi qanaqa? Yetarli darajada. Yetarli darajada. E'tiborli emas ekansiz-da. Lekin bu narsa, nima deydi, odam o'z ustida ishlash deb o'ylayman. Kamroq uxlasam, kamroq, ko'proq vaqt ajratsam, men o'ylaymanki, hayotda farzandga undan oliy narsa yo'q. Masalan, o'sha farzandga ilm berish, uni ketida yurish. Eng yaxshi fikrlat bu farzandga bo'lgan.
Misol uchun bir xilla boylik maqlar, bir xilla uylar quradi. Masalan, hashamatli uylar, bir nechta uylar olib qo'yadi. Yoki mashina, bu hamma narsa bu dunyoviy narsa. Lekin farzandga o'shani misol uchun pul ajratib, o'shani o'qishiga, aynan o'qishiga kirishiga emas, uni bilimiga pul ajratilsa, o'sha o'qish uchun keyinchalik mana u shu farzand agar davomchisi, shuni davomchisi bu degani nasl davomchisi yuzingizni yorug' qiladigan inson shu bo'ladi. Sizni keyinchalik masalan o'sha masalan Zokirovlar bo'lsa, mana familiyam Zokirovlari avlodida keyin yana ham olib chiqadigan shu farzand bo'ladi. Va eng yaxshi narsa qaraganingizda u farzandingizdan faxrlanib yurishingizda. Bundan oliy. Bu hamma narsa, mana bu moliyaviy narsalar bor, hamma narsa o'tkinchi narsalar, lekin farzandga bergan ilm, lekin bu katta mehnat. Masalan, men shuni men tan olaman. Masalan, shuni hozir hammasini bera olmayapman. Bir intervyuda ham aytib o'tgansiz-da, men ijodimning oxirini nima bo'lishini o'ylamayman. Men faqatgina rejalarimni amalga oshirish uchun vaqtim yetmasligidan qo'rqaman degansiz-da. Mana shu qo'rquv insonga o'zi nima uchun berilgan? Bilasizmi, men o'zimni hayotimni qanaqa tasavvur qilaman va tasavvur qilganda shunaqa niyat qilaman. Mana bilasiz, Eni Marikon. Shunaqa shu kabi yoki mana Rahmayev, shu kabi ana katta-katta kompozitorlar yoshi ulug' bo'lganda ham hurmatda konsertlarda masalan, hali pensiyaga chiqib uyda o'tiradigan masti shu konsertma konsert yurib, odamlarni hurmatida, el nazarda bo'lib yurishi shunaqa orzu qilaman. Va lekin bizani kasbda bu kasbda shuni muhayyo qilsa bo'ladi. Chunki bastakor kompozitorlar yildan yilga ulg'aygan sari tajribasi oshib boraveradi va yillar davomida yaxshi muzikalar yaratish imkoniyati bor. Faqat bitta narsa borki, kompozitorlar zamonga qarab birga qadam bosish kerak. Kompozitor bastakor sifatida qaysi yo'lda ekanligingiz ma'lum. Oddiy inson sifatida bugun qaysi yo'ldasiz? Qaysi yo'lga yetib keldingiz? Bilasizmi, bu savolga har xil javob bersa bo'ladi. Misol uchun agar mana misol uchun yo'lingizni mana hozirgi tarafdan orqaga qarasangiz, orqaga mundoq qarasiz, nazar tashlasangiz, ancha yo'l yurib qo'yibman deydi bo'ylaysiz. Agar oldiga qarasangiz, mana endi boshlanmanku ishimmi deb o'ylaysiz va qancha hali rejalashtirilgan ishlar bor, qancha niyatlar bor, orzular bor, hali ularni qachon ulguraman? Shuncha mana shu bilasizmi, mana shu qo'rquv bor, ozgina qo'rquv bor. Masalan, shuncha baribir ancha yil yashab qo'ydik va shuncha rejalar bor. Uni qachon ulguraman degan qo'rquv turadi. Sen qaydan bilasan? Balki yulduzlar menga sirlarini so'ylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki bu ko'zlar unsiz bir qo'shiqni kuylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki keng olam shu mo'jaz qalbimga bo'ylayotgandir. Sen qaydan bilasan, balki meni ham kimdir qaydadir jim o'ylayotgandir. Mana siz bastakorsiz-da? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nimaga siz bastakorsiz? Nimaga sizga aynan shu vazifa berilgan? Nimaga siz bastakorsiz? Bastakor bo'lib ishlayapsiz, yashayapsiz. Nima uchun? Nima aynan sababi nima? Sababi, nasma inson chaqaloq o'sha onaning qonidan tushgandan keyin peshonasiga yozilgan bo'ladi. Shu inson shunaqa bo'ladi, bu bastakor bo'ladi, bu hamshira bo'ladi va hokazo. U yog'iga ota-onalarni mehnati
qanchalik u darajaga yetishi turtkisi. Va aynan hali aytganimdek bir yoshga yetganda farzand uyog'ini o'zi olib ketsa, o'zini qo'liga olib nima qilib ketsa, uyog'i omad o'zining qo'lida. Bastakor kompozitor sifatida nima qila olayapman deb o'ylaysiz? Bastakor kompozitor sifatida hali ko'p narsani qila olmadim. Ko'p qo'shiqlar yaratilgan, ko'p musiqalar yaratilgan, lekin hali aytgandek rejalar ko'p, shundan bir agar 10% ni qilgan bo'lsam ham katta gap. Hali ko'p ishlaringiz. Juda ko'p. Bilasizmi, ajoyib bir haqiqat bor, ba'zan seni eshitishlarini istasang jim tur deyishadi-da, lekin har doim ham emas. Umuman olganda o'zi inson qanday vaziyatlarda jim turmoq kerak? Qanday vaziyatlarda insonga sukunat kerak? Faqat kimdir eshitsin deb emas. Sizga jimlik qachon kerak? Bilasizmi, jimlik qachon kerak? Bahs bo'layotganda. Shunda jim turish kerak. Chunki bahsda hech qachon u inson yo bu inson yutmaydi. Shunda jim turgan inson yutib ketadi. Yutadi? Albatta. Sizda ko'p bo'lgan bunday holatlar? Menda ko'p bo'lgan, lekin har doim ham odam jim tura olmaydi. Chunki bilasizki, haqiqat siz tarafingizda bo'lsa, baribir o'zingizni o'tkazmoqchi bo'lasiz, o'zingizni adolatli nima deydi, nima qilsin deysiz. Bu ham bitta qiyin, bu ham bitta fazilat, hali odam o'zini nima qilish, ushlab bilish. Ushlab bilish, o'sha paytda chunki bahsda baribir mana siz bilan bahslashadigan bo'lsa, siz o'zingizni nutqiy nazaringizdan shu to'g'ri deb bilasiz va undan kechmaysiz. Baribir uni isbotlab bergan taqdirimda ham baribir inson zoti shunaqaki, baribir o'zini masalan ambitsiya degan narsa bor. Ambitsiya o'sha narsa har doim insonga xalaqit beradi. Yildan yilga bu narsa odam o'zini ushlab bilish, tarbiyalash bu narsa kamayib boraverar ekan. Ya'ni vaqt ahamiyatli. Vaqt. Va albatta yoningizdagi insonlar. Demak, insonni nafaqat vaqt tarbiyalaydi, balki atrofdagi insonlar. Atrofdagi juda masalan bekorga yetishmaydi, hali 3 ta boy insonni do'sti bo'lsangiz siz ham keyin boy bo'lasiz, 3 ta hali dangasani nimasi bo'lsangiz ham shunaqa bo'lasiz debdi. Shunga do'st tanlaganda ham bilish kerak, qaysi ko'chaga kiryapsiz va shunga qarab kuningizni keyin rejasini qilaverasiz. Do'stlaringiz bormi? Do'stlarim bor. Ko'p. Do'stlarim bor, ko'p. Lekin yosh kattaroq bo'lgan sari, bilasizmi, yoshligimda bir 15-20 yil oldin hamma do'st bo'lardi yonimda. Borgan sari o'zingiz saralab boraverar ekansiz. Kim bilan do'st bo'lishingiz kerak, kim bilan shunda tanish bo'lishingiz kerak ekanda. Chunki do'st o'zi bitta-ikkita bo'ladi. Qolganlar shunchaki tanish, ko'chadagi salom alik qiladigan insoningiz. Siz bugun o'zingiz do'st bo'la olyapsiz? O'zingiz. Chunki do'stning vazifalarini bilasiz, u har doim to'g'ri narsani gapiradi. Achchiq bo'lsa ham haqiqatni gapiradi. Siz o'zingizga do'st bo'la olyapsizmi? Yo'q. Siz o'zingiz do'st bo'la olmasangiz, do'stlaringiz qanaqa qilib bo'lishi mumkin atrofda? Siz mendan ochochasiga so'radingiz. Ha. Rahmat. Ochochasiga aytdim. Menimcha o'ylaymanki, banda inson nuqsonsiz inson yo'q. Yo'q. Men hozir efirda masalan to'g'ri o'zimga do'stman, o'zimga nima qilaman desam, to'g'ri, noto'g'ri bo'ladi. Siz unaqa odam emassiz. Men to'g'risini gapira qoldim. Unaqa o'ziga do'st bo'lib, o'zi hamma narsani to'g'ri qiladigan inson, u menimcha farishta bo'ladi. Gapingizni bo'lamanda, Shuhrat aka, uzr. Inson o'ziga do'st bo'lmasa-da, o'zini kamchiliklarini ko'ra olmasa, o'ziga ko'proq dushmanlik qilsa, u inson o'sadimi? Ham ijod jihatdan, ham inson jihatdan. Men
qaysidir ma'noda fikrimizni sal boshqacha ketdi. Siz men boshqacha ma'noda buni aytdim o'zimga. Men tushunmadim-a demak? Yoki siz men tushundingiz? Men endi sizni tushundim. Bu jihatdan agar oladigan bo'lsak, men o'zimga o'zim do'stman. Chunki kim o'ziga o'zi yomonlik ravo ko'radi. Lekin shu jihatdan bir xillada bar insonimizni qo'lga ola olamiz, shu kuni bir xillada shu vaqtni o'tkazib yuboramiz. Aynan shu vaqtni kerakli paytda qilish kerak bo'lgan paytda shuni o'tkazib yuboramiz. Endi hammada bor dangasalik yoki va hokazo shu. Shu ma'noda shu jihatdan aytdim sizga. Tushundim. Boya siz bilan sukunat haqida gaplashdik-da. İnsan qachon jim turish kerak, insonga qachon sukunat kerak deb. Aslida o'sha sukunatning ham ovozi bor-da, Shuhrat aka. Buni sizga o'xshagan bastakorlar, kompozitorlar eshita oladi. O'sha sukunatning ovozi sizga ko'pincha nima deydi? Sukunat ovozi aytadiki, bo'ldi. Sukunatni to'xtat. Oldinga qarab yur deydi. Ko'p qilib ketsiz, ha? Sukunat qilaverma. Menda unaqa kam bo'ladi sukunat. Kam bo'ladi. To'g'risi, men bilasizmi, nimani yaxshi ko'raman? İnsonlarning davrasini yaxshi ko'raman. Ko'pchilik yolg'izlikni yomon ko'raman. Gavjumlikni yaxshi ko'raman. Gavjumlikni yaxshi ko'raman. Yolg'izlikni yomon ko'raman. Lekin musiqa yozayotganingizda yolg'iz qolasiz u bilan. Endi u yolg'izlik demaydi. Musiqa meni do'stim. Meni nima deydi? U shu bilan yashayman men. Shu meni insonim bo'ladi. Chunki men uni paytda yolg'izlik his qilmayman. Mana shu sukunat uchun qarsak chalish, qarsak chalish bu juda ham noto'g'ri narsa-da. Qarsak qachon chalinadi? Qachonki yaxshi ovozni tinglasa-da. Yaxshilikni tinglasa qarsak chalinadi. Siz bu hayot yo'llarida majbur bo'lganmisiz sukunat uchun qarsak chalishga? Yo'q. Bo'lmaganmisiz? Yo'q, bo'lmagan. Majbur bo'lmaysizmi? Yo'q. Istamaysizmi? Yo'q, istamayman. Buni chapiy chalish nimaga? Hozir o'zingiz ham aytdingiz, xursandchilik, birovga olqishlash nimasida chalinadi. Sukunat uchun men bu xayolimga ham kelmagan narsa, hozir sizdan eshitganman. İlk yozgan musiqangiz esingizda? İlk men 7-sinfda yozganman. Birinchi musiqa. Musiqani. U paytda kompozitor Dilora Amanullayevada o'qirdim. Men ham fortepianoda o'qiganman, ham ikkinchi mutaxassislik kompozitorlik bo'lgan va shu paytda uni ham buni ham eplashga harakat qilganmiz va shunda yozganman, kichkina-kichkina hani pyesa chalib bo'lardi. Lekin shunda bilasizmi, men konservatoriyaga kirayotgan paytda ham analiz fanlari bor, keyin hali nima tuzib beradigan sifrovka degan fanlar bor. Shulardan ham ijodiy yondashganman. Faqat shu garmoniyani tuzib berib emas, bir qanaqadir ohangi bo'lib, shunda men esimda bor, konservatoriyaga kirayotganda juda maqtov eshitganman. Shuni hali matematika jihatidan o'ylab turib, garmoniyalarni shunda tuzib bersa bo'ladi. U ham to'g'ri bo'ladi, lekin ijodiy shunga yondashib, shuni chiroyli qilib bersa ham bo'ladi. Shunga maqtov eshitganman. Ha, tushunarli. O'shanda ilk musiqani yozganingizda ko'nglingizdan qanday hislar o'tgan yozib bo'lgach? Hayratlanganmisiz? To'g'risini ayting faqat. O'sha hayrat, o'sha his-hayajonni eslay olasizmi? Eslay olaman. U paytda mana hali aytganimizdek, hali notaga yozilardi. Hozirga o'xshab kompyuterlar unaqalar yo'q edi. Qiyinroq edi. Ha, bitta musiqani yozish uchun necha kun, necha haftalab vaqt ketardi. Bitta hali bir varoqni yozish uchun qancha vaqt ketardi. Lekin u ham bir farzandingiz bo'lib qoladi shu yozganingizdan keyin. Va esimda shu domlaga shunday olib borganimda maktab sizda talant, sanda talant bor deganlar, talant bor. Ya'ni shunda o'ylaganman, meni yo'lim bu yo'g'i ham bor ekan. O'shanda sezganman, balkim
keyinchalik shu katta-katta asarlar, katta-katta orkestr uchun asarlar yozishga muvaffaq bo'laman deb. Niyatimga erishdim, mana orkestr uchun ham asarlar yozdim. Endi bitta simfoniya yozmadim, simfoniya balet yozdim. Hali oldinda. Oldinda, bu ham oldinda. Eng asosiysi shu emasmi? Simfoniya eng asosiysi. Hozirgi paytda emas, umuman musiqada. Yo'q, uni anaqasi yo'q. Bilasizmi, odamlar simfoniyalar ham yozadi, operalar ham yozadi, ko'p asarlari, ko'p kompozitorlar bor. Lekin shuni xalq eshitmaydi. Bilasizmi? Eng asosiysi ijodkor uchun xalq tan olish kerak. U sanog'i ko'p bo'lish kerak emas. Soni ko'p kerak. Soni ko'p bo'lib, mayda 5 ta simfoniya, 10 ta opera, 8 ta balet, misol uchun va hokazo qanchadir 100 talab asarlar bo'lishi mumkin, lekin bittasini ham xalq masalan eshitmasligi mumkin. Qachonki xalq eshitadi, uni xalqqa yaqin yozish kerak. Shuni mavzusini, ohangini, uning uchun inson xalqqa nima qilish kerak, his qilish kerak. Nima yoqishini. Siz mana kompozitor bastakor sifatida aytingchi, haqingiz bor-da bu haqida gapirishga, fikr bildirishga. Oxirgi 3-4 yil ichida siz yaxshi qo'shiq eshita oldingizmi? Yaxshi savol bo'ldi. Endi eshitmadim desam noto'g'ri bo'ladi, lekin juda kam. Kami? Kam. Aynan kimlarni ayta olasiz? Yaxshi qo'shiq ayta olyapti. Yaxshi musiqada yaxshi qo'shiq ayta olyapti deb kimni ayta olasiz? Endi men hozir aynan kimdir desam noto'g'ri bo'ladi. Yaxshi qo'shiqlar bor, lekin ko'proq baribir ustoz san'atkorlarda. Sizni o'zingiz ham qo'shiq ijro etdingiz-da? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza Kubayeva bilan duet kuyladingiz. Bu qo'shiqni to'y uchun kuylamadingiz. Yo'q. Pul keltiradi deb kuylamadingiz. To'g'rimi? O'zingiz uchun. Men o'zi hech qaysi musiqammi, qo'shig'immi bir ari. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Boshidan shu kliplar, roliklar qilganimda shu maqsad qo'yilmagan. Bir qanaqadir mablag' yo'q, qanaqadir orqasidan nima YouTube bo'lsin deb. Bu qo'shig'imizni oldingi nimasi bor, hali tarixi bor. Undan oldin biz karantin paytida COVID paytida shunga mavzu bo'lgan Farishtam qo'shig'i chiqqandi. Shu klipini ham nima qildim, chiqaruvdim. Ishlab chiqib shunda Dilnozaxonni taklif qilganman. Shunda Dilnozaxon rollarni shunaqa chiroyli nima qilib berdilar. O'ynab nima qilib berdilar va xalqqa aynan shu paytda bo'lgan uchun va mavzu shunaqa bo'lgan uchun juda ham mamnun keldi. Juda ham iliq so'zlar eshitdim shu Farishtam klipidan keyin. Odamlar yig'lab shu paytda ko'ribdi shu klipni, shu qo'shig'ini eshitib. Va shundan keyin Dilnozaxon shu nima bilan chiqdilarki, ozgina vaqt o'tgandan keyin birla qo'shiq duet qilsak, men xursand bo'ldim. Va shu Usmon azim she'rlari bor. Shunaqa deb shu she'rni berdilar. Keyin bir qanchadir 2-3 xil qo'shiq qilib shu she'rga ko'rsatganda mana shuni tanladilar. Yo'g'i, keyin ishlov, klip ancha cho'zildi va shuni efirga berdik. Faqat to'foningda ruhim uchmas sham. She'rga nuri yetdi, qiynoqlar osha. Yonimda yashashga davogarmisan? Iltimos, yuragim qatida yasha. O'zi Shuhrat aka, nima deb o'ylaysiz bu hayot yo'llariga? Insonning hayoti uchun musiqa nima uchun kerak? Inson ruhiyatiga kerak musiqa. Musiqa rasman oldin eski payt davrlarda ham mana misol uchun nay tovushlar bo'lgan, men bu pianino tovushlar bo'lmaganim. Shularni farzandlarimizga aytmoqchimanki, farzandlarga shu paytlarda ham shu nay tovushlarini, nima do'mbira tovushlari hammasini quloqqa chertishganda va shu bilan shu shunda tarbiya olib
inson katta bo'lib, o'ylaymanki, bu ruhiyatdagi juda katta ta'sir qiladi. Masalan, menda yoshligimdan oyimda plastinka qo'yib qo'yardilar. Uyg'onayotganimda, shu uyg'onayotganda shu bolam yaxshi kayfiyatda tursin va kun davomi shu yaxshi kayfiyatda bo'lsin deb hali upaytda hali atulib kelgan qo'shiqlar bo'lardi. Shunaqa qo'shiqlarni qo'yib qo'yardilar plastinkada, shu bilan uyg'onardim rostdan ham. Agar vaqt kelsa, men musiqa haqida kitob yozardim degansiz-da. O'shaning vaqti qachon keladi? Va o'shanga yo'l qanaqa yo'l? Vaqt kelishi uchun u kitob yozish uchun shu inson aynan men shunga tajriba jihatdan tayyor bo'lishim kerak. Xo'p. Vaqt kerak-a bunga? Vaqt kerak, vaqt kerak va ishonch hosil qilish kerak. Shunda lekin yozaman. Xudo xohlasa. Bugungi kunda nimaga ishonmaysiz? Nimaga nima? Nimaga ishonmaysiz? Bugungi kunda insonlarga ishonmayman. Ishonmasdan ham yashash mumkinmi? Mumkin. Mumkin. Gapingizni bo'laman. Uzr so'rayman. Ishonmaslik nimadan paydo bo'ladi? Ko'p aldangandan paydo bo'ladi. Ko'p aldashganmi? O'ylaymanki, unaqa inson yo'q, hali aldovga qolmagan inson yo'q. Men sizga buni bekorga aytmadim, ishonch. Odam boshi bu yoqqa urilib, bu yoqqa urilib, shunaqa paytlar bo'ladiki, yaqin insonlaringiz ham ustingizdan xatlab o'tib ketadi. Bu degani hali urushib degani emas, siz bilan konfliktga borib degani emas, lekin o'zini nutqiy nazardan o'zini nimasi uchun vigida manfaati uchun o'zini manfaati uchun sizni yaqin sizga o'sha minusga ketsa ham sizga yomonlik keltirsa ham siz o'ylamasdan xatlab yakson qilib o'tib ketishi mumkin. Siz ham birovga nisbatan atrofingizdagi insonlarga nisbatan shunday qilganmisiz? Yo'q, men qilmaganman, qilmayman ham. Bizni boshqacha tarbiya olganmiz. Sizda vijdon azobi bormi? Vijdon azobi bor. Ko'pincha qanday savolingizga javob topa olmaysiz? Ertaga nima bo'lishi? O'zi ana shu savollarimiz bu hayotning yo'llarga chiqqanimizdan boshlanadi-da. O'zi inson haqiqatdan ham qachon yo'lga chiqadi? O'ylaymanki, inson shukr qilib shu bugungi kuni bilan yashash kerak. Bugungi kuni bilan yashash kerak. Orqaga nazar tashlab hali shukr qilish kerak. Oldiga qarab orzu niyat qilish kerak. Hasad emas, orzu bilan yashash kerak. Mazmunli suhbat uchun alohida rahmat. Bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Nimaga yeta olmayapsiz? Mukammal baxtga. Yozayotgan musiqalaringizning javobi nima sizningcha? Ruhan insonlarga mehr ulash. Bastakorga har doim nima kerak? Dalda ilhom. Kompozitor kim? Kompozitor musiqalarni jamlab, bir yig'ib, shuni notaga tushirib taqdim etadigan inson. Tushundim. Odamlardan nimani so'rab bo'lmaydi? Haqiqatni. Nimaga kech qoldim deb o'ylaysiz? Yo'q, unaqa narsam yo'q. Hamma narsaga odam necha yoshda bo'lsa ham erishsa bo'ladi. Bolaligingizda kuylagan tipratikon qo'shig'ini kuylab bering. Sen ham kelib o'ynasang-chi, xijolatga qo'ymasang-chi, tipratikon tipratikon o'yinga tush dikon dikon, tipratikon tipratikon o'yinga tush dikon dikon, tipratikon na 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 na. Boshqa. Shu o'rinda bilasiz, ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari bor. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Qoroq. Oq qora. Oq qora. Nima uchun yana ozgina izohlaymiz? Realist bo'lganingiz uchun? Bilmadim, men shunaqa ko'raman hayotni. Chunki rang-barang ranglar bor. Lekin asosiysi oq qora. Oq qora. Oq qora. Rang-barang ranglar, misol uchun u yoqqa kras, bu yoqqa kras, lekin
u o'tkinchi vaqt. Men shunaqa deb o'ylayman. O'tkinchi. Misol uchun mana safarga chiqib kelasiz yoki bir nimadir voqea bo'ladi, chiroyli voqea bo'ladi. Shu u rang-barang. Lekin asosiysi baribir o'zingizni ishingiz, o'zingizni hayotingiz, shu oq agar tushkunlik payti bo'lsa, bo'lmasin. Iloyim, u qora. Qora. Hayotning haqiqati, qaysidir ma'noda. Shu o'rinda yana bir an'anaviy savolimiz, bu hayot suratini, hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, uni nimada chizgan bo'lardingiz? Uni rasmda chizib berishim kerakmi? Ha, bizga 8 yil avval hayot manzarangizni chizib bergansiz. Nima chizganingiz esingizdami? Esimda yo'q, lekin men hozir chizsam boshqa narsa chizaman. Ha. Men sizga hozir chizmasdan shuni aytib bersam ham bo'ladimi? Yo'q, chizish kerak-da uni. Ha, xo'p bo'ladi. 8 yil oldin chizgan rasmingiz esingizda bo'lmasa ham, bizning arxivda bor. Mana. Mana bunis, bunis. Aha. O'zingizning kasbingizdan kelib chiqqan holatda. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bo'ldi, bo'ldi, esimga tushdi. Tushdi? 8 yil bo'libdi. Lekin hozir boshqa narsa chizaman, chizardim. Men hozir agar chizadigan bo'lsam, men shunaqa uzun yo'lni chizardim. Bu yog'i ham, bu yog'i ham suv. Bu yoq tepa quyosh, bu yoq taraf yomg'irli, bulutli havo. Atrof nima uchun suv? Suv. Bu degani mana birinchi hozir mavzu shunaqaki, yo'l va uni oxiri gorizont ko'rinmaydi. Bu degani ertangi kunni bilmaysiz, nima bo'lishini, lekin o'sha yo'lga qarab yurishingiz kerak. Demak, imkon qadar hozir bizga chizib berishga harakat qilasiz. Marhamat. Vaqt insonni o'zgartirmaydi. U har bir insonning haqiqatini ko'rsatib beradi xolos. Umr azizlar, bizda buguncha shu. Yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.